Surxondaryolik bolajonlar uchun Denov shahrida maxsus sartaroshxona o'z ish faoliyatini boshladi, do'stlar. Xo'p, ushbu sartaroshxonani noldan qanday qilib bunyod qilganligimiz haqida biz sizlarga aytib o'tamiz. Denov shahrining qoq markazida joylashgan Sharq City Mall markazini 3-qavatida ushbu barbershopimizda jamoamiz bilan birgalikda 2026-yilda реализовать qilishga kelishdik. Har doimgidek bizni barbershoplarimiz kreativ uslubda bo'lganligi uchun ushbu bolajonlarimiz uchun maxsus sartaroshxonada ham kreativ uslubdan foydalanishga harakat qildik. Rassomlar yordamida devorlarga kerakli rasmlarni chizib, undan tashqari montyorlarimiz bilan birgalikda xonamiz yorug' va shinam bo'lishi uchun maxsus dizayndan foydalandik. Ya'ni bu dizaynni o'zimiz o'ylab topdik desak ham adashmaymiz, do'stlar. Ko'rib turishimiz mumkin, rassomlarimiz ajoyib san'atlarini ushbu devorlarimizda ko'rsatib, bolajonlarimizni bahri dilini ochadigan chiroyligini rasmlardan foydalanib, mazza qilib o'tirib sochini olish imkoniyatiga ega bo'lgan barcha shart sharoitlarni tayyorlab qo'yishdi. Undan tashqari barber shopimizga kerak bo'ladigan issiq va sovuq suvlardan foydalanish va eng muhimi, resepsiyonimiz juda ajoyib ko'rinishi uchun biz boricha harakat qildik desak ham adashmaymiz, do'stlar. Tayyor holatini ko'rishimiz mumkin. Bu barber shop farzandlarimizni chuqur qalbidan joy egallashi aniq, do'stlar. Manzilimiz haqida yana bir bor eslatib o'tamiz. Surxondaryo viloyati, Denov shahrining qoq markazida joylashgan Sharq City Mall markazining 3-qavatida joylashgan. Barcha ota-onalar diqqatiga: farzandlaringizni ushbu ajoyib atmosferaga ega bo'lgan joyga olib kelasiz va professional barberlarimizdan ajoyib imijlarni kutib olishingiz mumkin bo'ladi. Ha, aytgancha, ushbu barber shop narxlari ham farzandlaringiz uchun ajoyib narxda qilib qo'yilgan. Ya'ni bor yo'g'i 50 ming so'm evaziga farzandingizni mana shunaqa ajoyib atmosferada dam oldirib, sochlarini kerakli imij asosida oldirishingiz mumkin bo'ladi. Qani endi denovlik ota-onalar diqqatiga: farzandingizni ushbu barber shopga olib kelasiz va bizni professional barberlarimiz xizmatidan maksimum foydalanasiz.